Hadicha'ning savdo karvoni. Makka ziroat shahri emasdi. Ya'ni u yerda dehqonchilik rivoj topmagan edi. Chunki bu shahar bir necha vodiy kesishgan, yalangda qad ko'targan bo'lib, tuprog'i va iqlimi ziroatga ung'aysiz edi. Bu yerga ilk defa xotini Hojar bilan o'g'li Ismoilni tashlab ketgan buyuk payg'ambar Hazrati İbrahim ularını yalnız kaldırmaslık için Saniyatul Vada'da dua okup Ey Rabbimiz, men zürriyatımdan bir kısmını ekinsiz bir yalan vadide senin hürmetin için kadirli baytin aldıda kaldırmaqtaman diye iltica kılgın paytları u yer yap yalan yashillikning urug'i ham ko'rinmaydigan bir vodiy edi. Shundan keyin necha yuz yillar o'tib, necha avlodlar kelib ketdi. Hazrati Ibrohim da'vat etgan islom e'tiqodi unutildi. Ka'baning atrofi butlarga to'ldi. Biroq Makka vodiyi hamon ekinsiz, hamon yalangligicha qolgan edi. Bu sharoit makkaliklarni chet o'lkalarga chiqishga, tijoratga zo'r berishga undadi. Har bir makkalikning ozmi ko'pmi savdosi bor edi. Har kim o'z boyligi va qobiliyatiga yarasha savdo-sotiq bilan shug'ullana boshladi. Asosan yoz mavsumida Shomga, qishda esa Yamanga tijorat karvonlari qatnar. Har bir makkalik imkoniyatiga qarab ushbu karvonlarga qo'shilar, vakilini jo'natar yoki ketayotganlardan biriga molini omonat topshirar edi. Yakka o'zi karvon uyushtira oladigan darajada badavlat shaxslar ham bor edi. Huvaylitning qizi Hadicha o'shandaylardan biri edi. Hadicha bag'oyat go'zal ayol edi. Dast avval Otik ibn Oiz ismli kishiga turmushga chiqdi. Undan bir qiz ko'rdi. Otik ko'p o'tmay vafot etib, Hadicha beva qoldi. Keyinroq Hadicha Abu Hala ismli bir kishi bilan ikkinchi marta turmush qurdi. U bilan bir necha yil yashadi, ammo Basra tomonlarida tarqalgan vabo ko'p kishilar qatori Halani ham hayotdan olib ketdi. Abu Haladan Hind ismli o'g'li va Zaynab ismli qizi tug'ildi. Taqdir taqazosi bilan ikkinchi marta tul qolgan Hadicha boshqa turmush qurishni o'ylamadi. Otasi ham o'lib ketgach, uning ixtiyorida qolgan benihoya boylikdan tijorat uchun foydalanishga qaror qildi. Oilaviy turmushda chap kelgan toleyi tijorat sohasida yarqiradi. Kun sayin boyligi ortib bordi va tijoratda Makkaning eng oldi savdogarlari qatoriga kirdi. Ham beqiyos mol dunyo, ham tengsiz go'zallik singari ikki boylikning egasi bo'lgan Hadicha ushbu har ikkala boylik orzuidagi ko'pgina kishilarning takliflarini rad etdi. Ortiq turmush qurmasligini bildirdi. Har bir makkalik kabi u ham Shomga, Yamanga karvonlarini jo'natar, har gal karvonni boshqarib borishga bir kishini yollar, unga katta miqdorda haq to'lar edi. Karvonboshilik mas'uliyatini zimmasiga olgan odam Hadichaning nomidan savdo-sotiq ishlarini yuritar, mollarini sotar, borgan joydan mol olar, qaytib kelgach Hadichaga hisob berar edi. Hadicha jo'natgan bu odamlari qanday ish tutganliklari, bergan hisoblariga yarasha xatti-harakat qilganliklarini alohida nazorat etar. Bu masalada Maysara ismli sodiq bir qulidan foydalanar edi. Maysara kichik yoshidan beri uning panohida ulg'aygan, bekasining sof vijdoni, yuksak axloqi va fazilatlariga, haqiqiy insonligiga
chin ko'ngildan ishonib e'tiqod qo'ygan, uni o'z onasidek e'zozlar edi. Quli bo'lgani uchun emas, hurmatga loyiq insonligini tan olgani uchun sidqi dildan xizmat qilardi. Maysara har safar karvon bilan birga borib, birga qaytardi. Ketar ekan xonim afandisidan ajrashayotganidan g'amgin, ammo ikkinchi tomondan uning xizmatida bo'lgani uchun ko'ngli xotirjam ketar. Qaytar ekan yana xonim afandisiga emas, onasi huzuriga qaytayotgandek xursandchilik qalbini to'ldirar edi. Shundan keyin Maysara Hadichaning yoniga o'tirib, safar davomida ko'rganlarini birma-bir gapirib berardi. Shu orada karvonboshining xatti-harakatlari, savdo-sotiq paytida o'zini qanday tutgani, karvondagilarga qanday muomalada bo'lganini ham ma'lum qilardi. Hadicha Maysaraning ulkan tajriba va yaxshi xulq egasi ekanligiga ishonar, shu uchun u bergan hisobotga ko'ra ish tutar edi. Keyingi safar karvon bilan boshqa odamni jo'natar, ammo Maysaraning hisobotidan ma'lum bo'lardiki, bu karvon boshiga ham ishonib bo'lmas ekan. Unda Hadicha nega Maysaraning o'zini karvon boshi qilib qo'ya qolmas edi? Buning javobi Maysaraning qul ekanligiga borib taqalardi. Karvonda bo'lgan hech bir kimsa qulning amriga itoat etishga toqat qila olmaydi. Xalq uchun ozod inson bo'lish yaxshi xulq sohibi bo'lishdan ko'ra afzalroq edi. Maysaraga ozodlik berish ham kifoya qilmasdi. Ozod qul ham o'sha paytdagi shart-sharoitlarga ko'ra karvonboshi bo'lolmasdi. Uzoq safarga chiqadigan karvon yo'l davomida uchraydigan qabilalar bilan uchrashar, suhbatlashar, lozim bo'lsa ularga og'irligini solib, ularning yordami qo'llab-quvvatlashiga sazovor bo'lar edi. Arabiston singari hech qanday qonun va tartib bo'lmagan, faqat kuch-qudrat ahamiyatga ega bo'lgan bir o'lkada ozod etilgan qulning qo'lidan ko'p ish kelmasdi. Maysaraning peshonasiga kichik yoshdayoq qullik tag'masi urilgan. Bunday tamg'a bosilmagan taqdirda ham shuhrati Makkadan tashqarilarga tarqalgan aslzoda oiladan emas. Shu sababli Hadicha unga qattiq ishonsa ham karvonboshilikka tayinlay olmasdi. Maysara hayotidan mamnun edi. Chunki xonim afandisi unga nisbatan shafqatsiz xo'jayin emas, shafqatli bir ona bo'lib qolgan, bekasi unga hech qachon qo'lidan kelmagan ishni buyurmagan, xo'rlamagan, kamsitmagan ham. 25-yil. Fil voqeasi yuz berganda 15 yoshli qiz bo'lgan Hadicha endi 40 yoshga chiqdi. Go'zal axloq egasi bo'lgani bois makkaliklar unga Tohira laqabini berdilar. Bu so'zning ma'nosi pokiza, iffatli, fazilatli ayol demak edi. Tohira laqabi Hadicha onamizga chindan ham juda mos edi. Hadichaning bu yil ham karvon jo'natish niyati bor edi. Ammo kimni boshliq qilib yuborishni bilmay qoldi, boshi qotdi. O'ziga ma'lum odamlarning barini atroflicha bilib olgan, u odamlarni foyda keltirmaydi deb ham bo'lmasdi, albatta. Biroq ular to'g'risida Maysaraning fikri yaxshi emas edi. Sinalmagan odamni yollashga esa ko'ngli chopmasdi. Shu sababli barcha tanish bilishlarga ishonchli karvonboshi topishga yordam berishlarini so'rab odam jo'natdi. Tog'asi Hakim ibn Hizom, qarindoshlaridan Huzayma va o'rtog'i Nafisa ham ishonchli odam qidirish bilan ovora bo'ldilar. Nihoyat,
Hoshim o'g'illaridan Abu Tolibning jiyani Muhammad ibn Abdullohni tavsiya etdilar. U haqda ko'pchilik yaxshi fikrda edi. Makkaliklar uni bejiz al-Amin deb atamaganlar. Axir ayni paytda Muhammad bekor edi. Agar roziligi olinsa, ko'ngildagi ish bo'lardi. Hadichaga tavsiya ma'qul tushdi. Ilgari ham bu yigit haqida yaxshi gaplar eshitgan edi. Darhol Abu Tolibga jiyanining karvonboshilikka roziligini bilish uchun odam yuborildi. Boylik borasida Abu Tolibning sira biri ikki bo'lmagan, toleyi kulmagan edi. Hoshim o'g'illarining boshchisi bo'lsa-da, doimo kambag'al yashadi. Kosasi hech oqarmadi. Bu yil ham ahvol o'sha, hatto yanada og'irlashdi. 25 yoshga kirgan jiyanining ahvoli ham amakisinikidan 5 pesh emasdi. Otasidan unga durustroq mol-mulk qolmagan. Bir kuni Abu Tolib jiyani bilan birga o'tirib, nochor ahvoldan chiqish choralari xususida suhbatlashdilar. Abu Tolib jiyaniga shunday dedi: Hadicha Shom tomonlarga safarga jo'natish uchun hozirlagan karvoniga ishonchli yo'lboshchi qidirayotgan emish. Unga shu to'g'rida uchrashib ko'rsang, qanday bo'larkin? Taxminimcha, bajonidil rozi bo'lsa kerak. Aslida-ku o'zimga qolsa seni Shomga aslo jo'natmas edim. Ammo ko'rib turibsan, boshqa hech qanday choramiz qolmadi. Buyuk Amin bu so'zlarni diqqat bilan eshitdi. Amakijon, siz nima desangiz, menga shu ma'qul dedi. Endi buni Hadichaga bildirish qolgan edi xolos. Uning rozi bo'lishi muqarrar edi. Har holda Makkada jiyanidan ortiqroq odamni topishi mushkul. Hadicha bunday imkoniyatni qo'ldan bermasa kerak. Shu payt bir chopar kelib, Hadichaning salomini yetkazdi va Abu Tolibdan jiyanini karvonboshi sifatida jo'natishga rozilik so'rayotganini bildirdi. Abu Tolib masala bu qadar oson hal bo'lishini sira kutmagan edi. Nasibasi go'yo oyoq ostidan chiqqandek bo'ldi. To'lanadigan haq to'g'risida kelishib olish uchun u Hadichaning uyi tomon yo'l oldi. Jiyaning Muhammad to'g'risida juda ko'p yaxshi gaplar eshitdim, deb so'z boshladi Hadicha. Shu paytgacha safarga otlantirgan karvon boshilarimdan ham yaxshiroq, ishonchliroq karvon boshini qidirib yurdim. Mana nihoyat ko'nglimdagidek odam topildi deb o'ylayman. Ha, sen haqsan, ey Hadicha. Jiyanim seni mamnun etadigan odob, axloq va tarbiya egasidir. Biroq hisobli do'st ayrilmas deganlar. Men unga to'lanadigan haqni kelishib olsak degan maqsadda keldim. Unga nima berasan? Boshqalarga berganimning ikki hissasini kelishdik. Taklif etilgan haq talashib tortishishga aslo o'rin qoldirmadi. Tayyorgarlik tamom bo'lgach, karvon Buyuk Amin boshchiligida Shom safariga chiqdi. Buyuk Amin karvonning eng boshida borardi. Hadicha u bilan ilk bor yuzma-yuz uchrashganda umrida hali bu qadar pokiza, tamizli va ko'rkam odamni ko'rmaganiga va bundan keyin ham ko'rmasligiga ishonch hosil qildi. Yo Robbim, deyishdan o'zini tiya olmay qoldi u. Bunday chehra egasidan yolg'onchilik, xiyla-nayrang yoki riyokorlik kutilmasdi. Ularga sog' borib salomat qaytishlarini tilar ekan, karvonning chindan ham eson omon borib kelishini ko'ngli bilan sezdi. Maysara karvonning eng oxiridan joy oldi. Ikki kun
Yol yürgenlerden son, aldıdaki iki tüyanın betuhtav oksoklanayotganiga gözü düştü. Tüyalar tobora battar oksoklana başladı. Bu ketishda ko'p o'tmay yura olmay qolishlari begumon edi. Ahvolni bildirish uchun ulovini jadallatdi. Ammo karvon boshiga yaqinlashay deb qolganda ko'zlarini ishqalashga majbur bo'ldi. U ko'rgan narsa faqat tushga kirishi mumkin edi. Karvon boshi Muhammad ibn Abdullohning ustida uchib borayotgan ikki xilqat unga soyabon tutib borardi. Tushida ham bunday g'aroyib hodisani ko'rmagan Maysara hayratdan qotib qoldi. Bu xilqatlarning soyasi yo'q edi. Hamma u ko'rgan narsani ko'rayotganmikan? Miyasiga birinchi urilgan bu fikrdan o'ziga kelgan Maysara yonidagi odamning qo'liga turtdi. Bu galgi karvon boshimiz juda yoqimli yigit ekan-a? Nima deding? Haligi odam boshini ham ko'tarmay, to'g'ri aytasan, men ham shunday fikrdaman dedi. Maysara undan bu javobni olishdan ham ko'ra haligi xilqatlarni ko'ryaptimi, yo'qmi shuni bilmoqchi edi. Ajabo, bular farishtalarmikan? Muhammad ibn Abdulloh farishtalar xizmatini qiladigan shunday buyuk kishimikan? Maysara unga yaqinlasharkan orqada ikki tuya yura olmay qoldi dedi. Qisqa muddatga to'xtatdilar. Birgalikda oqsoq tuyalarning qoshiga bordilar. Chindan ham tuyalarning ahvoli og'ir, oyoqlari shishib ketgan edi. Buyuk Amin tuyasidan tushdi oqsoq. Tuyalarning oyoqlarini ushlab ohista siypaladi. Oyoqlarining tagiga barmoqlarini tekkizdi. Shundan keyin ularning yonidan nari ketdi. Maysara Muhammadning harakatlarini zo'r qiziqish bilan kuzatardi. Tuyalar birdan jonlandilar. 2 daqiqa oldin yura olmaydigan holatda bo'lgan tuyalar go'yo bular emasday shaxtam odimlab ketdilar. Oldindagi tuyalardan o'zib ketishga urinayotgandek edilar. Maysaraning hayrati yanada oshdi. Boshqa karvon boshi bo'lsa, bunday ahvolga tushgan tuyalarni hech ikkilanmay so'ydirar, butun safar davomida ziyofat qilib berar edi. Holbuki Muhammad bunday qilmadi. Bunday qaraganda u ham xuddi boshqalarday ish qildi. Shunchaki tuyalarning ahvoli bilan yaqindan tanishdi xolos. Lekin tuyalar shundan keyin qayta tug'ilgandek tetik odimlab ketgani hayratga solardi kishini. Bu voqeani shu karvon safida borayotgan Hadichaning qarindoshi Huzayma ham ko'rdi. Huzayma karvon boshining oddiy odam emasligiga qanoat hosil qildi. Maysara g'aroyib ko'lankaning to qosh qorayguncha ularning ta'qib etib borganini kuzatdi. Kechqurun shu haqda o'yladi. Kunduzi shu haqda bosh qotirdi. Xullas yuragi nimadadir seza boshladi. Erta tongda yana yo'lga otlanildi. Bir muncha muddat o'tib, quyosh charaqlab chiqdi. Maysara yana karvonning oxirida borayotgan edi. Faqat ba'zan karvonning boshiga qarab-qarab qo'yar, kechagi hodisa yana takrorlanadimi, yo'qmi shuni o'ylar edi. Hozircha xilqatlar ko'rinmasdi. Ammo kun tikkiga kelib, quyosh ayovsiz qizdira boshlagach, ular yana paydo bo'ldi. Butun safar chog'i shu hol davom etdi. Nihoyat Buxayraning manziliga keldilar. Keksa rohib o'lgan ekan. 13 yil oldin bolaligida ko'rgan bu zotni bugun 25 yoshga kirgan chog'ida ko'rganida kim biladi, nima qilar, qanchalik quvonar edi. Uning o'rnida Nastura ismli bir rohib ishlayotgan edi. Maysara bilan azaldan tanish bo'lganliklari sababli quyuq suhbatlashdilar.
Muhammad ibn Abdulloh esa bir necha yil oldin shu yerdan olgan. Rohib Nastura daraxt tagida dam olayotgan buyuk amin haqida ba'zi ma'lumotlarga ega bo'ldi. O'zi ham u haqda nimalardir dedi. Ammo Buxayra singari unga oshiq bo'lib hayajonga tushmadi. Yoniga borib yaqindan tanishishni ham lozim ko'rmadi. Karvon manzilni tark etdi. So'nggi bekat Busrada bo'ldi. Busrada ham katta bozor bor edi. Shu yerda savdo-sotiq qilib ishlarni bitirib qaytishga qaror qilindi. Maysara oldingi safarlarda Shomgacha borgan edi. Shu bois u yerda ko'proq foyda olinadi deb o'ylardi. Ammo karvon boshiga e'tiroz bildira olmadi. Mollar bozorga tushirildi. G'aroyib bir hol yuz berdi. Mollar hech kimsa sota olmaydigan yuqori narxlarda juda tez sotila boshladi. Maysara sal orqaroqda turar, oldi ostiga aralashmas, balki buyurilgan ishnigina bajarar edi. Muhammad ibn Abdulloh qo'lidagi molni sotar ekan, uni ortiq darajada maqtamasdi. Sotib olayotganda ham kamsitish, sotayotganda ortiqcha maqtash odati yo'q edi unda. Shu payt bir yahudi bilan oralarida anglashilmovchilik sodir bo'ldi. Yahudi ularning haram ahlidan ekanliklarini bilgani uchun Lot va Uzzoga haqqiga qasam ich, bo'lmasa ishonmayman dedi. Muhammad ibn Abdulloh qip qizarib ketdi. Chakka tomirlari bo'rtib chiqdi. Men bugungi kungacha ularni o'rtaga qo'yib qasam ichmaganman, hatto basharalariga qiyo ham boqmaganman. Yonlaridan o'tsam yuzimni o'girib o'tib ketaman, dedi. Yahudi bu safar u holda bilganingcha qasam ich deb o'tirmadi. Sening aytganingcha bo'la qolsin, dedi va shu bilan olish berish tugadi. Maysara eshitgan gaplariga biror bir ma'no berishdan ojiz edi. Muhammad nega Lot va Uzzo kabi butlardan munchalik nafratlanar ekana? Makka xalqi ustiga ustak hoshimiylar ham butlarga katta ahamiyat berardilar. Yahudi ketar ekan, o'sha bo'lishi kerak, albatta o'sha, derdi o'ziga o'zi. Maysara tez-tez yurib yahudiga yetib oldi. Nimalar deyapsan, dedi. Nimani, nima debman? Xo'jayinim haqida bir narsalar deb ming'irlayotganingni o'z qulog'im bilan eshitdim. Yahudi Maysaraning yuziga tikildi. Mening bilishimcha bu odam payg'ambardir. Bizning olimlarimiz kitoblarda sifatlarini keltirib o'tgan payg'ambar shu odam bo'lishi kerak, dedi. So'ngra Maysaraning javobini ham kutmay ketib qoldi. Kim nima desa desin, bu galgi daromad har doimgidan sezilarli darajada ko'p edi. Olinishi kerak bo'lgan mollarning ham juda arzon narxda xarid qilishdi. Bir necha kun davom etgan savdo-sotiqdan so'ng qaytish tayyorgarligi boshlandi. Shu orada Maysara karvonboshining taklifiga ko'ra u bilan bir dasturxondan ovqatlandi. Holbuki shu paytgacha hech bir karvonboshi unga bunchalik iltifot ko'rsatmagan edi. Faqat buyruq berib xizmat kutgan edilar. Yana Maysara oldilariga qo'yilgan taomning g'alati tarzda barakali bo'layotganini ham o'z ko'zi bilan ko'rdi. Lekin endi bu xil g'aroyibotlarga ancha ko'nikib qoldi. Ortiq bu qanaqasi bo'ldi, tushunmi yo o'ngimmi demas edi. Biroq har jihatdan yetuk va mukammal bu zotning butlar haqidagi tushunchalarini hech tushuna olmadi.
Ularga sig'inish u yoqda tursin, yonidan o'tayotganda yuzini o'girib olishiga nima desa bo'lardi? Ilohlar nechuk unga bu nafratiga yarasha jazo bermaydilar? Boshiga nega kulfat yog'dirmaydilar? Yo'l bo'yi karvon boshidan ilohlar haqida boshqa biron og'iz ham gap eshitmadi. To'xtab, to'xtab, ammo hech qanday xavf-xatarga uchramasdan ilgarilar edilar. Shu yo'sinda tepaliklardan oshib o'tildi. Vodiylar, cho'llar ortda qoldi. Maruz Zahron degan manzilga yetganlarida Maysara borib Xadichaga xabar berish istagini bildirdi. Ruxsat etilgach, yo'lga chiqib, tezlikda bekasining huzuriga yetib bordi. Karvonning eson-omon qaytib kelgani haqidagi xushxabarni aytdi. Safar davomida sodir bo'lgan va alohida diqqatga sazovor g'aroyib hodisalarni birma-bir so'zlab berdi. Xadija juda mamnun bo'ldi. Derazaning oldiga o'tirdi. Karvonning yo'liga ko'z tika boshladi. Vujudi o'zi ham yenga olmagan ajib bir hayajonga, intizorlik tuyg'ulariga to'liq edi. Peshin vaqti uzoqdan karvonning qorasi ko'rindi. Eng oldinda Muhammad ibn Abdulloh kelardi. Boshi uzra esa Maysara so'zlagan soyabon. Karvon tuyalari so'ng marta cho'kdi. Yuklar tushirildi. Karvon boshi karvon sohibasi tomon yo'l oldi. Salom berdi. Sovg'a sog' salomat borib kelganliklari, foyda kutilganidan ham ko'p bo'lgani, hech qanday korxol yuz bermagani, biror bir xatolikka yo'l qo'yilmagani haqida dona-dona qilib gapirib berdi. Shundan keyin izin so'rab amakisining huzuriga ketdi. Hadicha olib kelingan mollarni Makkada juda tez va baland narxda sotganidan xursandchiligi ikki barobar oshdi. Maysaraning ma'lumotlari favqulodda edi. Bunday oliy janob tabiatli farishtalargagina yarashadigan xulq sohibini yer yuzidan topish amri mahol edi. Endi yanada ko'proq haq to'lash sharti bilan bo'lsa-da Muhammad ibn Abdullohni keyingi safarga ham ko'ndirish, uni karvon boshi qilib jo'natish lozim edi. Baxtli nikoh. Karvon qaytgandan buyon bir necha kun o'tdi. Bir kuni Muhammad ibn Abdullohni ko'rgani Nafisa keldi. Hol ahvol so'rashgach maqsadga o'tdi. Seni uylanishdan to'xtatib turgan narsa nima, ey Muhammad? Qo'limda uylanishga yetadigan pulim, mablag'im yo'q. Mol-mulki, husni jamoli, yana sharafi beqiyos ayol senga turmush qurishni taklif etsa, qanday javob qilarding? Kim ekan? Xadicha, bu qanday bo'ladi? Mumkinmi shunaqasi? Ishning u tomonini menga qo'yib ber. U holda bu taklifga roziman. Nafisa ushbu javobni olgach, xayrlashdi. Bo'lgan voqeani Xadichaga so'zlab berdi. Xadicha bu safar shunday xabar jo'natdi. Ey amakimning o'g'li, oramizda qarindoshlik munosabatlarining borligi, qavmingiz orasida sharafli xonadonga mansubligingiz, yaxshi shaxsiyatingiz, go'zal axloq va sajiyaga ega ekanligingiz bois siz bilan turmush qurish orzuyimdir. Ahvol Abu Tolibga bildirildi. Amma xolalar, amakilar bu turmush to'kis bir turmush bo'ladi deb baholadilar. Abu Tolib boshliq
Hoshimiylar Hadichaning uyiga sovchilikka bordilar. Hadicha qo'y so'ydirib ziyofat tayyorlagan ekan. Taomlar tanovul qilingach, Abu Tolib so'z oldi. Ularni Ibrohim va Ismoil payg'ambarlar nasliga dohil etgan Ka'baga xizmatchilikni nasib aylagan Allohga hamdu sanolar o'qidi. Jiyani Muhammad ibn Abdullohning kambag'al, biroq yuksak fazilatlarga ega bir yigitligini ta'kidlab, uning Hadicha binti Huvaylidga ko'ngli moyil ekanligini bildirdi. Hadichaning amakisi Varaqa ibn Nafal ham bir necha so'z dedi. So'ngra taklifni mamnuniyat bilan qabul etganliklarini aytdi. Shu tariqa nikoh marosimi nihoyasiga yetdi. Mahr sifatida Hadichaga 20 ta tuya beriladigan bo'ldi. Bu baxtli nikohda ishtirok etganlar har ikki tomonning bir-biriga juda munosibligi to'g'risida yakdil edilar. Kuyov 25 yosh, kelin 40 yoshlarda edi. Endi Hadichaning ko'ngli butkul xotirjam bo'ldi. Ishlarini idora qiladigan, tijoratini yuritadigan xo'jayini bor. Hech kimsa gard yuqtira olmaydigan mustahkam va baxtli oila qurilgan edi. O'sha kunlarda fil voqeasidan 25 yil 2 oy 10 kun o'tdi.